Ya ada tushunmayapsiz, qarzlarimiz ko'payib ketgan. Nima tushunmaysiz? Adam bo'lib turibsiz, tushunmasangiz kim tushunadi? Men mana shu yoshimda qatlada yuraman darbada. Ana oshnog'anglaringizga yokida bir qariyali uyga borib yashab turing, ada. Qanaqa qariyalar uyi o'ylab gapirgan gapingni. Men Rossiyaga borib ishlab kelaman, ada. Bir yildan keyin yangi uy olamiz, maza qilib yashaymiz. Ey, aralashmang. To'xta ular nima doston, to'xta. Ya qo'shni tinchlikmi? Nima baqir chaqir bo'lyapti? Ya o siz yetmay turudingiz. Ya Hayot aka, tinchlikmi? Nima baqir chaqir? Doston jahl bilan chiqib ketdi aka. So'ramang qo'shni. Butun boshli uyimni sotib qarzimga to'ladim deydi. Qaysi qilgan oqim uchun. Hayot aka, siqilmang aka, Xudoyim unga ham insof berib qolar aka. Qariyalar uyiga olib tashiyman deydi, men shu niyatda ko'rdim. Qariyalar uyiga yig'lamang, yuring, men sizni bir joyga olib boraman. Yuring.